Bugungi videoda O'zbekistonning 10 dan ortiq youtuberlari bizning ekstremal berkinmachoq videomizda qatnashadi. Bugun biz 13-qishloqda berkinmachoq o'ynaymiz. Shunaqa videolarning soni ko'payishi uchun kanalga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Короче, jigarlar, mana o'zbek Minecrafterlarni ham yig'ib oldim, do'stlar. Mana ular, короче, har xil qiliqlar qilib berkinishga tayyor turishibdi. Bularni yig'ishga meni ancha vaqtim ketdi. Shuning uchun vaqtimiz va videomiz qadrlangan holda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Qani, youtuberlar, salomlashib qo'yinglar-chi. Yo, what's up? Sizlar bilan birgalikda. Okey, давай, berkinishinglar mumkin. Mana youtuberlarimiz berkinishga ketdi. Xo'p, endi esa bularni biz kutishimiz kerak. Endi biz bularni berkin bo'lguncha biz minggacha sanaymiz. Okey. Qani, let's go. 1 2 3 998, 999 va 1000 va nihoyat, do'stlar, короче, sanab bo'ldim. Endi esa ularni qidirishga ketaman. Okey, qani, mana bu suvlarni tekshiraylikchi. Suvlarda ham bo'lishi mumkin, jigarlar, chunki oldingi videoda suvda ko'pgina youtuberlar bekinishgan edi. Bu videoda ham shunaqa bo'lishi mumkin. Birinchi mana shu uydan qidirish boshlaymiz. Okey, qani. Xo'p, bu yoqlarda manimcha hech kim yo'q. Xo'p, tepalarga qaraylik, tepalarda ham hech kim yo'q. Bu yoqlarda ham yo'q. Okey, nimaga bu uyga bekinishmagan, shunaqa katta uyga? Xo'p, bilmadim, короче, yo, to'xtanglar. Mana sandiq tegdi. Iye, Steve? What the heck? Steve, qayerdan keldingiz? Men sizni chaqirmagandim-ku. Okey, lekin Steve ham kelibdi. Okey. Siz ham youtubersiz, bilaman. Anchagina videolaringiz qiziqarli. Короче, Steve, Steve'ni birinchi bo'lib topdik. Endi esa keyingi youtuberlarni ham qidiramiz. Okey, qani, bu uyda kim bor ekan? Bu uyda manimcha hech kim yo'q. Hop, tep mana sandiq tagini ko'raylik. Yo'q, okey. Hop, tepa. Iye? Dizer? Dizerda qish kelsa, Dizer, sizga qish keldimi? Aytgancha, hozir qish-ku. Ha, bo'ldi. Dizerni ham topdik, короче. Короче, ikkinchi bo'lib Dizer topdik. Endi esa mana bularni qidiramiz. Yo, Prizmarin, sizni ham topdik, короче. Jigarlar, mana Prizmarin men ular har doimgidek suvga berkingan ekan. Ya, har doimgidek emas, adashib ketdim, jigarlar. Birinchi marta-yu o'zi suvga berkinayotgani. Короче, Prizmarinni ham topdik. Endi esa boshqa youtuberlarni ham qidiramiz. Xo'p, yana suvga berkinishgan bo'lishi mumkinmi? Qaraylikchi. Ye, Bax Uz, Bax Uzni ham topdik, jigarlarim. Короче, Bax Uz, siz ham topildingiz. Endi kelsa keyingi youtuberlarni ham qidiramiz. Xo'p, qani, let's go. Endi mana bu katta qasrdan boshlaymiz. Xo'p, ketdi. Xo'p, mana yoqlarda hech kim yo'q. Okey, bu yoqlarda yo'q. Okey. Endi tepaga chiqaylikchi. Tepada ikkinchi etaj, ikkinchi etajda hech kim yo'q ekan. Xo'p, endi uchinchi etaj. Iye, bu kim edi? Bobo? Yo'q, bobojon, assalomu alaykum. Bu yoqda hech kim berkinmadimi? Bolam, bu yerda kimdir bor. Mana shuni eng ustiga chiqib olgan. Borib ko'rib tekshir. Okey, qani, let's go. Endi tepaga chiqib olamiz. Endi 10 yil vaqt ketadi. San mani dardim, sani deb yuz yerga qaradim. Ye, mana. Topildi-ku, Hacker, Hacker, yomon zo'r bekinibsiz lekin. Okey, let's go. Endi boshqalarni ham qidirishni boshlaymiz. To'xtanglar, Hacker bilan bir selfie tushib olaylik, qani. Okey, endi keyingi youtuberlarni ham topamiz. Xo'p, pastga tushib olaylikchi. Okey, let's go. Xo'p. Endi esa mana bu uylarni ham tekshiraylik. Qani, bu uyda kim bor ekan? Yo, bu janob mer. Janob mer, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Bu yerda kimdir bormi? Bilmadim, bo'lsa kerak yo bo'lmasa ham mumkin. E, bu kim edi? Yo, sariq oyoq. Yo, Yasiko, Yasikoni ham topdik, jigarlarim. Короче, так, kanalga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Mana shuncha youtuberlarni topdik. Hozircha nechta youtuber topdim? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Xo'p, ketdi, let's go. Endi keyin boshqa youtuberlarni ham qidiramiz. Qani, yo, yo, nima, tepaga chiqa olmayman. Okey, pastda hech kim. Iye? Yo, kimdir? Oyo, yo, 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 qaysi youtuber bu? Yo, afsonaviy Reker, Reker Gamer. Sizni ham topdik. Okey, YouTube'ga qayting, iltimos, Reker, qayting. Siz hamma sog'inib ketdi. Redruk qaytdi, jigarlarim. Keyin Danuzbi qaytdi. Yana Yashiko qaytdi, jigarlar. U ham yaqinda qaytdi, uchovi ham. Endi Reker qaytsin-da, Reker, jigarlarim. Reker qaytsa, bayram bo'ladi. I, mana bu брат ni ham topdik. Xo'p, salom, Star Jones, sizni ham topdik. Ana endi keyingi youtuberlarni ham qidiramiz. E, chiqolmayapman-ku. Bolalar, Reker qaytsin deganlar kommentariyaga "Reker qaytsin" deb bossin. Reker bularni aniq ko'radi va qaytadi. I, va Zayk Boyni ham topdik. Zayk Boy, брат, sizni ham topdik. Sizni endi o'ldirishimga to'g'ri keldi. E, ana yo'qolib qoldingiz. Короче, ketdi, let's go. Manimcha, Zayk Boyni server otib yubordi. Okey, endi tepaga chiqib olaylikchi. Xo'p, let's go, let's go. E, bu nima edi? Yo, Klaus. Klaus, брат, sizni ham topdik. Okey, jigarlarim, nechta youtuber topdik? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Man sanaganim yo'q boshdan beri. Xo'p, endi boshqa youtuberlarni ham topaman. Okey, qani ketdi, ketdi, ketdi. Let's go. Bu yoqda kim bor ekan? Xo'p, manimcha hech kim yo'q. Pastlarni tekshirilishi ko'p youtuberlar mana shu pastiga yashiganini man juda ko'p marta ko'rdimda. Xo'p, qani pastga tekshirdik, endi tepalarni ham tekshiramiz. Bu yoqdachi? Yo'q, bu yoqda ham yo'q manimcha. Xo'p, yo'q. Okey, ketdi. Let's go, endi keyin boshqa joyni ham qani, bu yoqda ham yo'q. Xo'p, tepaga chiqib olaylikchi, tepada ham yo'q. Yo'q. E, lider, lider onlayn, lider onlayn, sizni ham topdik, jigarim. Nima gap? E, nima bo'lyapti? Bitta teginsam yo'qolib qolishyapti. Ha, mayli, mayli. Okey, зато topdik uni ham. Xo'p, ketdi, let's go. Xo'p, okey, bu yoqlarda hech kim yo'q, yo'q. Qani qayerda? Ham daraxtlar, daraxtzorlarda ham bormikan, a? Yo'q. Ye, Artefakt? Yo'q, Artefakt, брат, sizni ham topdik. Sizni eng oxirgi bo'lib topdik. Demak, siz g'olibsiz. Xitoylarchi, balkim eng oxiri emasdir siz. Yana ham boshqa youtuber bordir. Qani qidirib ko'ramiz. Короче, artefaktni topdik, jigarlar. Sizlar bilgan va sizlar tanigan artefaktni. Qani bir короче, hammani topdimiz. Xo'p, let's go, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Bugungi videomizni yutgan youtuber Artefakt bo'ldi. Короче, do'stlar, xayr, sog' bo'ling.